Ko'rayotgan mehmonxona yumshoq mebellarni atiga 37 ming so'mga olib ketsanglar bo'ladi. Tasavvur qilyapsizlarmi? 4 talik mehmonxona yumshoq mebeli 37 ming so'm. Naqdini aytmayapman, muddatiy to'lovni aytmayapman, 36 oy, 46 oy, 60 oy demayman, 24 oyga 37 ming so'mdan bo'lib to'lashga bemalol kelib olib ketsanglar bo'ladi. Qolgani qizumi, duxi yetgani shunaqa qilsam, qolganini ko'ramiz. 32 talik Monix Smart televizori 37 ming, bu ham 24 oyga. Bitta lavash puli. 34 talik chilina bor, 37 ming, bu ham 24 oyga. 2 uch gilam, bu ham 37 ming. Assortiment ko'ryapsizlar, assortiment ham bomba. Chopper 37 ming. Pichoqna bor 37 ming, kapqirna bor 37 ming. Idish tovoq sushilka 37 ming. Xullas, hamma narsa 37 ming. Shu videoda sanab o'tilgan 8 ta mahsulotni umumiy set qilib hisoblab ko'rdim. Atiga 299 ming so'm tashkil qildi. 299 ming so'mdan 24 oy mobaynida bo'lib to'lab bersanglar, shuni o'zi kifoya. Agar umumiy summasi qizuv bo'ladigan bo'lsa, 7 million 176 ming so'm tashkil qilar ekan. 7 million 176 ming so'm sizlar 24 oyda parchalab maydalab to'lab beryapsizlar. Aksamizni 10-martgacha deb e'lon qildik. Sizlar uchun xalqqa bo'lsin dedik. 15-martgacha kelib Texno City do'konini Bekoboddagi, Yangiyo'ldagi, Chirchiqdagi, Gulistondagi xohlagan villalarga kelib bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Videoni bo'lsa qadrdonlarga, yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar, foydalanib qoladigan joyi. Ko'ryapsizlar, assortiment bomba. Ramazon oyi uchun sizlar uchun bomba set yo'lga qo'yganmiz. Kelaverasizlar. Ramazon oyi barchalarga muborak bo'lsin.